Avvalan bora assalomu alaykum. Sizlar bilan Ulug'bek Nurmuhammedov. Bu safar xudo xohlasa research methods, ya'ni ilmiy tadqiqot qilish yoki experimental design o'rganish, ya'ni tajriba orqali xorijiy tildan bo'yicha tadqiqot qilish haqida suhbat qilmoqchiman sizlar bilan. Sababi o'tgan safar video o'qigan edim. Ya'ni ilova orqalimi yoki o'qituvchi orqali xorijiy tillarni o'rgangan yaxshimi hamda shuni bilish uchun qanaqa tajriba qilib ko'rsak bo'ladi deb bitta design, ya'ni o'sha ilmiy tadqiqot dizaynini sizlarga ko'rsatgan edim. Shu narsa ko'pchilikka yoqibdi, ko'pchilikda qiziqish uyg'otdi. Men bundan juda ham xursand bo'ldim. To'g'risini aytsam, kutmadim. Keyin savollar tushdi, ya'ni research methodsni qanday qilib o'rgansak bo'ladi, shu haqida o'zingiz fikringizni aytsangiz deb shu bo'yicha aytmoqchiman. Ya'ni bir qancha o'zim maslahatlar bermoqchiman sizlarga, ya'ni research methodsni qanaqa qilib o'rgansak bo'ladi. Chunki o'sha yozgan odamlar menga juda ham chiroyli nima deydi, namunalar ko'rsatishdi. Chunki misol uchun g'arb mamlakatlarida chiqadigan jurnallardagi maqolalar bilan O'zbekistonda chiqadigan maqolalarni orasida bir osmon yerchalik farq bor. Mani nazdimda buni boshqalar ham aytishdi, ya'ni o'sha O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan hamkasblarimiz ham aytib o'tishdi. Misol uchun O'zbekistonda odatda nima bo'ladi? Qaysidir rektor yoki prorektor yoki qaysidir tajribasi ko'p o'qituvchi o'sha literature review qiladi, ya'ni o'sha soha bo'yicha maqolalarni o'rganib chiqadi, o'zini subyektiv fikrini o'sha jurnalda qaysidir metod to'g'ri yoki noto'g'riligini aytib chiqadi, ya'ni argument ya'ni tadqiqot natijalariga asoslanmagan, ya'ni boshqalarni qilgan tadqiqotlariga asoslangan holda beriladi. G'arb mamlakatlarida qanaqa qaysidir muammoni o'rganishda qaysidir o'sha research question tuziladi, ya'ni o'sha ilmiy savol tuziladi. O'sha savolga javob berish uchun ilmiy tadqiqot design, research design, experimental design ya'ni o'ylab topiladi yoki tuziladi. Hamda experimental design orqali o'sha o'quvchilarni jalb qilish orqali, statistik analizni qilish orqali o'sha natijalar qayd qilinadi. Shuning uchun ham nima deydi, g'arbda chiqadigan jurnallardagi maqolalarning farqi bilan O'zbekistonda chiqadigan jurnallardagi maqolalarning farqi osmon yerchalik farq bo'ladi. Chunki O'zbekistonda asosan subyektiv, Amerika Qo'shma Shtatlari, Angliya, Britaniya, Kanadadagi chiqadigan o'sha peer review journal deymizki, u jurnallardagi maqolalar bo'lsa, ko'p hollarda 100% demayman-ku, ko'p o'sha 90%dan oshiq hollarda ilmiy tadqiqot natijalariga asoslangan bo'ladi. Buni qanaqa qilib o'rgansak bo'ladi? Xo'sh, mana bir qancha takliflarim bor. Birinchisi research methods. Amerika Qo'shma Shtatlarida MA TESOL programmasi, o'sha ingliz tilini ikkinchi til sifatida o'qitishmi yoki xorijiy tillar dasturlarimi yoki lingvistika dasturlarida o'qisangiz, agar ko'p universitetlarda research methods degan dars bor. Research methods degan darsda o'sha o'qituvchi ikkinchi tilni til bo'yicha tadqiqot qilishda nimalarga e'tibor berish kerak, shu bo'yicha kitoblarni tanishtiradi, shu bo'yicha maqolalar o'qiladi. Bu videoda o'sha YouTube tagida ko'rsanglar, men o'sha 2-3 ta research methods, o'zimga yoqqan research methods bo'yicha kitoblarni tavsiya qilaman. Ular bilan o'zingizlar tanishib chiqinglar, chunki ichida o'sha qualitative research qanaqa qilinadi yoki quantitative research qanaqa qilinadi, mana shu haqida u yerda ma'lumotlar berilgan. Demak, YouTube'da o'sha description degan joyida ko'rishinglar mumkin. Hamda PhD'da ham xuddi shunaqa, ya'ni PhD qilganda shu tilshunoslik sohasi bo'yicha yana research methods olasiz, statistik kurslarni olasiz, hamda shunaqa qilib, ya'ni o'rganasiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida shunaqa. Shuning uchun ham O'zbekistondagi hamkasblarimiz agar o'sha g'arb jurnallarida maqola chiqarmoqchi bo'lsa, mana shu research methods degan kursni olishlari kerak yoki O'zbekistonda o'sha tajribasi bor bir odam shu kurs bo'yicha dars berish kerak. Bu kursni yana zo'r tomoni nima? O'sha mani ko'pincha tajribamda o'sha kursdan dars berayotgan odamni o'zini bir qancha chiqargan maqolalari bor-da. Ya'ni o'zini o'sha tarixi bor, o'zini o'sha qiynalgan joylari bor. Shularni eshitib ham odam, ya'ni ilhomlanadi, shu bilan birga, demak, o'z research methods o'zi oson emas ekan, o'qituvchim qiynalgan, demak, men ham qiynalganim nima deydi, normal holat ekan deb o'sha ilhom olasiz. Demak, research methods juda ham muhim. Ikkinchisi bo'lsa, professor bilan ishlash. O'sha sizlar ko'rgan bo'lsanglar kerak, misol uchun o'sha chet elda odatda nima bo'ladi? O'sha aspirantura qilayotganda, men boshqa videolarda ham aytuvdim, ya'ni aspirantura qilishda Amerika Qo'shma Shtatlarida sohamizda professorni qarori juda muhim hisoblanadi. Chunki qaysidir talaba topshiradi, 5 ta talaba misol uchun talaba topshirsa, o'sha professor o'zi tanlab olib, o'sha tanlab olingan talabalarga qanaqadir vazifa beradi. Keyin birga ishlaymiz yoki men bitta ilmiy ish qilaman, sen menga yordam berib yuborgin, chunki hamma joyda professorlar band, O'zbekistonmi, Amerikami, men bitta ilmiy tadqiqot bo'yicha ishlayapman, seni ham qiziqishing shunda bor.
ekan ki sen mashin bo'limini qilgin, men bu bo'limini qilaman deb yoki talabada keyin fikr bo'ladi. Professor, men mashin narsani qilaman deb o'ylab yurdim. Keling, siz bilan birga ishlaymiz deb. Shuna qilib, ya'ni research methods o'rganiladi. Men o'zim sezganman, ya'ni o'sha nima deydi, PhD qilayotgan paytim ko'p maqola chiqarmaganman, lekin ba'zi bir do'stlarim aynan o'sha payt gurkirab ketishgandi. Ya'ni o'sha professor, davay, sen menga qarashgin deb, misol uchun 5 yil ichida 10 ta maqola yozgan, misol uchun do'stlarim bor. Yoki misol uchun o'sha 5 yil mobaynida balki 2-3 ta maqola yozishgandi, lekin o'sha PhD'ni tugatganidan keyin o'zi yana professor bilan alohida ishlab, mustaqil ravishda, ya'ni maqola chiqarganlar bor. Ya'ni bu bilan nima demoqchiman? Ustoz-shogird an'anasini o'rtaga qo'ymasa, bu narsa rivojlanmaydi. Ya'ni nima deydi, O'zbekistondagi o'sha hamkasblarimizga rostdan ham G'arb mamlakatlarini jurnallarda chiqadigan ilmiy maqolalarni darajasidagi maqolalar chiqarishmoqchimi? Uning uchun ustoz birinchi o'sha darajada bo'lishi kerak. Bo'lmasam anaqada, nima deydi? Agar o'quvchi bilan o'qituvchi bir darajada bo'lsa, unaqada bo'lmaydi. Ustoz o'sha 2, 10, nima deydi, 15 daraja yuqoriroq yurish kerak, keyin shogirdimdan yetib oladi, keyin bu boshqa shogirdlarni tayyorlaydi-da. Ustoz shogird an'anasi juda ham muhim. Bo'lmasam o'sha nima deydi, ko'pchilik hamkasblarimiz aytishdi, ya'ni pulga maqola chiqaramiz deb. Bo'lmasam pulga maqola chiqarib yuraveradi, hech narsa o'zgarmaydi. Eslatib o'taman, Amerika Qo'shma Shtatlarida, Britaniyada, Kanadada maqola pulga chiqarilmaydi, tekinga chiqariladi. Shuning uchun ham, lekin uzoq vaqt ketadi, shuning uchun ham sifati yaxshi hamda dunyodagi bo'layotgan muammolarni o'rganish uchun maqola chiqariladi. Mayli, bu boshqa mavzu, lekin shu joyda aytib ketmoqman. Va uchinchisi bo'lsa hamkorlik qilish. Mana misol uchun men juda ham xovasim keladi, misol uchun o'sha Tayvanda sohamiz bo'yicha ishlaydigan bitta professor borlar, ismlari hozir esimdan chiqib qoldi, yoki Britaniyada misol uchun o'sha sohamiz bo'yicha ishlaydigan professor borlar, hamda men nima deydi, ishonchim komil, ya'ni boshqa-boshqa yer yuzini boshqa-boshqa joylarda mana amaliy tilshunoslik, TESOL sohasida yoki xorijiy tillarni o'rgatish bo'yicha bir sohalarda professor bo'layotgan millatdosh, vatandoshlarimiz bor, ularga yoki chiqib aytishingiz kerak, ya'ni mani qiziqadigan soham shu, men shu bo'yicha ilmiy ish qilmoqchiman, siz bilan birga qilsak bo'ladimi debdi, yoki ularni ishlarini o'rganib chiqing-da, birinchi o'zi shunaqa qilganingiz yaxshi, ularni ishlarini o'rganib chiqing-da email yozishdan oldin. Agar qiziqishlaringiz bitta bo'lsa, unaqada email yozib ko'ring, men shu narsaga qiziqayotgandim, shu narsa bo'yicha menga yo'nalish bera olasizmi debdi. Chunki men endi eksperimentlar ravishda ko'rmaganman-ku, lekin mani nazarimda O'zbekiston nima deydi, O'zbekistondagi o'sha hamkasblarimizni research methods ko'nikmalarini rivojlantirish uchun o'sha darajada ishlaydigan odamlar bilan birga hamkorlik qilish kerakda. Ya'ni universitet bilan birga hamkorlik qilmasin mayli, lekin o'sha ustoz shogird an'anasi, ya'ni o'shanga borib taqalyapti-da. Ustoz shogird an'anasi bir yo'lga qo'yilsa, menimcha juda ham zo'r ish bo'lardi. Endi bu bilan, ya'ni misol uchun menga email qilinglar demoqchi emasman, misol uchun mani hozirgi paytda misol uchun umuman vaqtim yo'q, chunki O'zbekistondagi o'sha hamkasblarimiz bilan ishlayapman, ya'ni boshqa o'zimning o'quvchilarim bor, ular bilan ishlayapman. Lekin misol uchun o'sha boshqa odamlarga ham yozsanglar, boshqa millatdosh vatandoshlarimizga yozsanglar, balkin ularni qanaqadir o'ylantirib yurgan o'sha ilmiy masalalari bordir, ya'ni loyihalari bordir. Bu xonada o'sha loyiha bilan birga ishlab hamkorlik qilib, shu research methodsni o'rganishingiz uchun ancha bir yengil imkoniyatlar bo'ladi deb chin dildan ishonaman. Demak, uchinchisi millatdosh vatandoshlarimiz bilan chet elda research methodsni bilgan hamda shu bo'yicha maqola chiqargan millatdosh vatandoshlarimiz bilan hamkorlik qilish. To'rtinchisi bo'lsa peer review journallardan maqolalar o'qish. Men o'sha pastda bitta link beraman. O'sha linkda bir hujjat bor. Bu hujjatni ko'pchiligiga ko'rsatganman, Mentor Hub'da bo'lgan bir webinarlarda ham ko'rsatganman. Uni Kanadadagi olimlar yig'ishgan. U hujjatda o'sha g'arb mamlakatlaridagi peer review journallarni bir ro'yxati bor. Demak, sohamizdagi ko'zga ko'ringan jurnallarni ro'yxati bor. Hamda tilshunoslik uchun, amaliy tilshunoslik uchun, hamda xorijiy tilla bilan ishlaydigan, ayniqsa ingliz tili yo'nalishi bo'yicha ishlaydigan hamkasblarimiz uchun foydali bo'ladigan ro'yxat deb chin dilimdan ishonaman. Chunki men o'sha Amerikada magistraturada o'qiganimda, Amerikada PhD qilganimda ana o'sha ro'yxatdagi jurnallardan maqolalarni o'qiganmiz. Ya'ni u yerda vak sizlarga tavsiya qilgan jurnallarni ko'rmaysizlar, yoki u yerda pulga
maqola chiqaradigan jurnallarni ko'rmaysizlar, bu yerda hammasi tekin jurnallar, hamda o'sha sohamizdagi olimlari, ular rektormi, prorektormi bilmayman, lekin sohamizdagi olimlari tavsiya qilgan jurnallarni ro'yxatini ko'rasiz. O'zingizni qiziqishingizga qarab, ana o'sha jurnallardan 2 ta 3 tasini tanlab oling. Mana misol uchun ba'zilar bilingualizmga qiziqadi, to'g'rimi? Ba'zilar misol uchun second language acquisitionga qiziqadi, ba'zilar pragmaticsga qiziqadi, ba'zilar second language writingga qiziqadi, ba'zilar vocabulary mavzum qiziqaman yoki corpus linguistics. O'zingizga yoqadigan o'sha 2 3 ta jurnallarning ro'yxatini olingda, ana o'sha yerdan maqolalarni o'qib yuring. Lekin maqola o'qiganingizda o'sha maqolada iloji bo'lsa 4 ta bo'limi bo'lsin. Introduction, methods, results and discussion. Ya'ni rezultati bor. Bu degani nima degani? Demak, natijasi bor. Bu degani nima degani? Demak, eksperimental dizaynga qurilgan ilmiy tadqiqot. Demak, u prosta kimdir fikri emas, u demak o'sha tadqiqot bo'yicha qilingan, ya'ni research. Research o'zi ma'nosi ham shunaqa, sistematik ravishda biron narsani o'rganish. Demak, agar qaysidir maqolada introduction o'sha jurnaldagi maqolalarda, VAC jurnallarini bilmayman chunki o'qimayman. Lekin o'sha ro'yxatdagi jurnallardagi maqolalarda introduction, methods, findings, discussion bormi? O'shalarni o'qib yuring, hamda bir marta o'qidingiz, tushunmadingizmi? Yana o'qing. Yana tushunmadingizmi? Yana o'qing. Do'stingizdan so'rang, "Ey, men bu joyini tushunmayapman, nima bo'ldi?" deb. Keyin yana tushunmayapsizmi? O'sha men boshida aytdim-ku, 2 3 ta kitoblar bor research methods bo'yicha. O'sha pastda qoldirib ketaman. Ana o'shalarni o'qib, o'zingiz birinchisi o'qiganingizda qiyin bo'lishi mumkin, lekin 2-3, 4-chi, 5-chi maqolalarda osonlashadi ancha bu. Mana shu yo'l bilan o'rganishingiz mumkin. Demak, hozircha 4 ta yo'l bilan demak research methods o'rganasiz. Birinchisi research methods bo'yicha kurs oling. Ikkinchisi professor bilan birga ishlang. Uchinchisi chet elda o'qib ishlab yurgan vatandosh millatdoshlarimiz bilan hamkorlikni o'rnating. To'rtinchisi peer review journallarda men tavsiya qilgan hamda o'sha g'arb mamlakatlaridagi professorlar ko'p murojaat qiladigan jurnallardan maqola o'qib yurishga odatlaning. Sizlarga mana shu video foydali bo'ladi deb umid qilaman. Savolingiz bo'lsa, kommentlarda qoldiringlar. Men sizlarga javob berishga harakat qilaman. Alloh panohida bo'linglar. Xayr.